Mahalliy seysmologlarning ma'lumotlariga ko'ra, zilziladan keyingi yer silkinishlari Turkiyaning ko'plab mintaqalarida, jumladan Anqarada ham sezilgan. Favqulodda vaziyatlar davlat departamentining aniqlik kiritishicha, zilzila Qahramonmaraş viloyatining Pazarjik viloyatida mahalliy vaqt bilan 04:17 da, Toshkent vaqti bilan soat 06:17 da 7 km chuqurlikda sodir bo'lgan. Shundan so'ng yer silkinishlari yarim soat davomida turli hududlarda: Adana, Anqara, Antalya, Gaziantep, Kayseri, Mersin, Trabzon, Shanlurfa fanda ham sezilgan. Bundan tashqari Al Arabiya telekanali zilzila Iroq va Livanning ayrim hududlarida ham sezilganini ta'kidladi. Yangi Shafaq gazetasiga ko'ra, Turkiyaning kamida 4 viloyatida vayronagarchiliklar qayd etilgan. Uylarning qulashi Qahramonmaraş, Malatya, Shanlurfa va Gaziantep viloyatlarida qayd etilgan. 2023 yil 6-fevral Toshkent vaqti bilan soat 11:00 holatiga ko'ra, mamlakatimizning Turkiyadagi diplomatik vakolatxonalarga zilzila oqibatida halok bo'lgan va jarohatlangan O'zbekiston fuqarolari bo'yicha ma'lumot kelib tushmadi. O'zbekiston fuqarolari zarur hollarda mamlakatimizning Anqaradagi elchixonasi yoki Istanbuldagi bosh konsulxonasiga murojaat qilishlari mumkin, deyiladi O'zbekiston Tashqi ishlar vazirligi axborotida.